Sami 4-1 sınıfta o'qituvchisi? Ha, men. Men Lazxonning otasi bo'laman. Nima sen meni bolam urding? Qatta yozib qo'yibdi o'qituvchilar bolalar urarsin deb. Ha? O'zingizni bosvoning. Nima o'zlarini bosishar ekan? Siz tug'ib qo'yganmisiz rost 4-chi sinf bolasini? Sen bilan boshqa joyda gaplashamiz. Xohlagan joyingizga boring. Hali zo'rman degan? Hech kimdan qo'rqmayman degan? Men hech kimdan qo'rqmayman deganim yo'qmi? Nima demoqchisan? Sanda qala o'z diplomi pulga sotib olib o'qituvchilik qilyapsanlar. Og'zingizga qarab gapiring. Nima? Og'zimizga qarab gapirmasak bizni ham urasanmi? O'g'lingiz aybini bilasmi o'zi? Nima qilib qo'yibdi? Ha? 10 yoshli bola-ya? Aytmadimi o'g'lingiz? Ey, meni boshimni og'ritma. Kimligim bilasanmi o'zi? Seni qamatmasdan qo'ymayman. Kimligingizni bilmadim-ku. Keyin uyalib qolasiz o'zingiz. Nima? Nimadan uyalib qolamiz ekan? O'tiringlar. Hammasini tushuntirib beraman. Kelinglar. Hozir o'tirsa, o'tirib olganingizdan keyin boshimni og'ritasan-da. O'sha leksiyani o'qib, o'sha gaplaringni tegishli joylarga borib gapirasan. Xo'pmi? O'g'lingiz. Xo'pmi? O'g'lingiz nima ish qilib yurganini bilasmi o'zi? O'rtoqlarini aynitib yuribdi bolangiz. Qani o'tirchi? Xo'sh. Nima qilib qo'yibdi? Men o'g'lingizni siz telefon olib bergan kuningizdan buyon kuzatib yuribman. Men o'g'lingizdan shubhalanib qoldim. Oldinlari juda darslarga aktiv edi. Har bir tadbir, har bir nimada qatnashar edi. Hattoki tanaffuslarga chiqar edi. Endichi orqa partaga o'tirib olib, bir nimalar chuqqullab o'tiradi telefonida. Bir ikki marta kuzatdim. E'tibor ham bermadi. Hattoki o'rtoqlarni ham telefonga jalb qilib qo'ydi. Mana bugun dars tugaganda koridorga chiqib olib, telefonni titib, qulog'iga naushnik taqib olib, bir nimalar kulishib o'tiribdi o'rtog'i bilan. Xonadan chiqib, sekin bildirmasdan ortidan bordim. Hatto men kelganimni ham sezgani yo'q. Telefonini behayo narsalar ko'ryapti ekan o'rtog'i bilan. Jahlim chiqib, telefonini qo'lidan tortib oldim. Nima qilyapsan? Bering telefonimni. Ber. Ber. Yur bu yoqqa rahbarni oldiga. Uy! To'xta ahmoq. To'xta. Qo'limni tishlab qochib ketdi o'g'lingiz. Mana ichi to'la behayo narsalar, telefoni balezi. Bugun tug'ilgan kuni o'g'limim. Bor endi bir sovg'amizni olib chiqing. Hozir. Nevaramga sovg'a ham bor ekanda. Ha endi. Hali tug'ilolmaydi nevaras. Mana. Tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat. Qale, yoqdimi? Ha, yoqdi. Telefon berdingmi? Ha, yaxshimi? Ey balam, bu nima qilar telefonda? Hali yosh bola bo'lsa. Yosh bolaligi qoptimi? Qop katta bola bo'lib qoldi-yu. Yo'q o'g'lim, hozir mavrudi emas. Katta bo'lsa olib olaverardi shu telefonda. Voy, oyi nima qipti? Hozir ko'p yosh bolalarni qo'lida telefon. Bundan kichkina bolalar ham ishlatib yuribdi, ha o'g'lim? Qolaversa mana birontadan kam joyim yo'q. Boshqalarga qarab hayot kechirish kerak emas o'g'lim. Mana qo'shnilarning birortasini balasida telefon yo'q. Ota-onasini qurib yetmasa kerak edi telefon olib bergani. Menga olib ber telefon, yo ukangga olib ber telefon. Eski telefonda tutib qiynalib yuribdi o'g'lim. Oya. Mana sizga damashin telefondan bo'laveradi.
Buna telefonlar ishlatganini siz vaqtingiz o'tgan. Yana boshlandi. Ukamga kelsak, nima men yangi telefon olib berishim kerakmi? Ja, yangi telefon ishlatishsa, borsin ana, kreditlar beryapti. Oyma-oy to'lab yuraveradi. O'g'lim ko'ngli o'ksib, birovlar oldida uyalib qolishini yomon ko'raman. Qolaversa, bu yoshlarga hozir shunaqa telefon, kompyuterlar berish kerak. Texnika asrida yashayapmiz. Bular yaxshilab o'rgansa, katta bo'lsa, bu narsalarni yaxshi tushunadigan odam bo'ladi. Ey bolam. Ey oya, qachongacha mang'a-mang'a qilasiz? Ey omin. Opa, iltimos kechiring. Bu butken gaplar oramizda qolsin, maylimi? Xo'p. Xavotir olmang. Rahmat. Laziz! Laziz! Ha, tinchligimi? Laziz! Ha? Yoqqa kel. Nima bu? Nima bu? Telefon. Bilaman telefonligini. Ha, tinchligimi? Hey, ha o'g'lim, tinchligimi? Laziz o'g'lim, to'xta. Bo'ldi, o'zingiz bo'lsin. Nima bo'ldi? Voy, nima bo'ldi? Oyi. Ha, ha balam, tinchlikmi? Nima gunoh qildim? Bo'ldi, turing. Xudo meni nima jazolayapti? Hech kimga yomonlik qilganing yo'q, o'g'lim. Men buni birovdan kam qilmadim. Men aytganimni qildim. Bo'ldi, tura qoling. Nima meni yuzimga oyoq qo'yadi? O'g'lim, nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q, shiz bo'lmasin. Sen nima meni oyimga g'alati gapiryapsan? Men nima dedim? Sen voy balam. Voy nima bo'ldi? Voy balam. Oyi biror narsa qiling, turing, tura qoling. Yaxshi ish bo'lmapti. Mol davlat. Bo'ldi. Bolam tarbiyasiga e'tibor bermabdi. Ha, do'stim, siqilmay endi. Yosh balada. Hamma narsani vaqt soati bor. Nima desa muhoyo qilib berdim, o'sha balami deb. O'qituvchisini oldida yer yorilmadi, kirib ketmadim. Ko'zi ochildimi endi? Bundan keyin qattiq turasan-da. Pul deb hamma narsani sotib olaman deb o'ylabman-da. Hamma narsani sotib olibman. Olibman onamga, bolamga, tarbiyasiga e'tibor bermabman. Pul, mol davlat, pulni orqasidan quvibman xolos. Nima qilyapsan? O'qishing qanaqa? Olib kichik telefoning deb tarbiya berib tergamabman, gapirmabman. Bitta o'g'lim bor. Birovni qo'shnilar bolalaridan kam bo'lmasin. Shu oldida uyalib, hali menda mana narsa bor desa deb. San oldingda ham, o'rtoqlar oldida ham qilgan aybim uchun Xudo meni jazolayapti shu kun. Yo, na dema o'rtoq, hamma kechirgan seni. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Men etdim, og'riyapti, do'stim, men etdim. Yo. Mani ko'z oldimdan ketmayapti o'sha qilgan ishlarim. Endi ko'zim ochildi. Rahmat do'stim. Mani kechirib, shunchalik kechirib, kelib ko'rib oldingda xijolatman.
do'stim, u voqealar o'tdi ketdi, o'ylanma endi. Yo, unadimi? Hali ham o'sha qilgan ayblarim ko'zim oldida. Ustun yasatibman-u. Qalbini yasatmabman, farzandimni. Ha, o'g'ling yaxshi bola bo'ladi, katta bo'lsa, xudo xolasa. Yaxshi tarbiya bersang bag'iga, yaxshi odam bo'ladi, xudo xolasa. Mayli do'stim, yaxshi bo'lib ketgan, kelaman. Mayli do'stim, yo'q bo'lib ketdim-a. Xo'p, xo'p. Dada, meni kechiring. Boshqa qilmayman. Telefon ishlatmayman. Aytganingizni qilaman. Kechirdim, bolam. Kechirdim. Sanda bas ayib. Hamma ayib o'zimda. Keman etgan. Kechirdim. Oyim kelmadilarmi? Yo, kelishmadi. Ukizlar kelishlari kerak ekan. Ular bilan birga kelishar ekan. Allohga shukr.